Gonzaga freza Zuburma tablogi frezasi keldi. Bu narsani ishlatganlar juda yaxshi biladi. Doim shutidan bo'linib ketadi, sinib ketadi. Mana. O'zlari svarka qilishgan, yana sinib ketgan. To'g'ri, menda ham svarka qilsam, bu sal stinkasi yupqaroq. Svarka qilsam, baribir svarkamni yonidan, yo bo'lmasa boshqa joydan ketib qolaveradi. Lekin to'g'ri svarka ko'chib, mana hozir bu yerda. Svarka qo'yib yuborgan mana. Svarka qo'yib yuborgan. O'shunaqa bo'lmaydi-yu. Nu lekin shu holatga qovatdi baribir. Negaki bu buni stengasi juda yupqa bo'lib qovatdi. Endi hozir bu sal qalinroq ham o'xshaydi. Bundan yupqalarini ham ko'rdim. Mana shu svarkalab ketayotgan joyimda oqib ketayotganini ham kerak bo'lsa yupqalar. Endi biz buni nima qilamiz? Bittasiga qilib beruvdim. List qo'yib, seli list qo'yib qilib beruvdim. Ishladi xudo xolasa. Mana hozir yorilgan joyini qo'yamiz. Svarkalaymiz. Yaxshilab list qo'yamiz. Boshidan oxirigacha list qo'yiladi. Mana shunday tursa, boshidan oxirigacha list qo'yib, svarkalab tashlanadi. Bo'ldi, shu bilan qutulishadi. Bo'lmasa boshqacha iloji yo'q, boshqacha varianti ham yo'q. Nega masalan mana svarkalab ko'rdim. Bunda svarkalagan joyimda yo svarkan tegidan keyinchalikka o'sha paytda emas. Svarkalab yaxshilab beraveraman. Ishlatayotganda svarkamni tegidan berirog'idan barib bo'linib ketadi. Ko'p qiynab qattiq yerda qilganinglardan shundan ketishi mumkin. Ichilidan chiqmasin. Bu narsa yumshoq haydalgan yerga chiqqan o'zi. Sizlar buni qattiq yer sug'orib qo'ygan desanglar ham, ming baribir avnoq qilgandan keyin u yer qattiqlik qilaveradi baribir. Ming sug'orilsa ham qattiq bo'laveradi. Bu frezalar universalligi ham, bildiragi yo'q freza qo'yadiganniki ham, bularniki ham. Zuburlarniki ham hammasi yumshoq yerga chiqqan. Sizlar Xitoy yeriga adashtirmaydi O'zbekiston yerini. Xitoyliklar qattiq yerga sovotdi, maydalab tashlayotdi deb ham o'ylamanglar. Ular maqtanish uchun ko'rsatveradi birinchidan. Qiynab bo'lsa ham boshqa qilsa ham ko'rsatveradi. Ikkinchidan Xitoy yeri bilan bizning yer teng emas. Xitoy yeri juda yumshoq qumloq yermi, shunaqa yer bo'ladi. Bizning yerlar berch qattiq yer bo'ladi. Shuning uchun bular bizaga chidamayapti. Iloji boricha yerni yumshoq haydalgan yerda freza solsanglar mashq holatga tushmaydi. Keyin endi to'g'ri haydalgan yerda solinsa ham haydalgan yerda kessak bo'ladi. Kessaklarimiz qattiq. Bu har bir pichoq udar bemavno kessak ustiga urgandan keyin bunga titrab nagruzka beraveradimi? Shuning uchun shu joylar nagruzkaga chidamayapti. Endi shuni chidaydigan qilib hovlisni qo'yib svarkalaymiz. Xudo xohlasa chidaydi. Mana bu yerda glavni qattiq joyi bormi? Bu yerda qattiq joyi bormi? O'sha qattiq joyi ishlaydi. Keyin sinmaydi. Buni tajribadan o'tkazib ko'rdik. Bitta odamga qilib berdim. Bu hozir sal qalinroq list olib kelishdi. Mayli, farqi yo'q. Yupqaroq listdan qilib bergandim. Seli yopishtirib ishtigacha nima bag'maydigacha svarkalab zo'r chiqdi, lekin hali egasi telefon qilib aka sinib qoldi, tirishini berdi degani yo'q. Videolarimni kuzatib borgan bo'lsanglar, bundan ancha oldin shunaqa qilib bergandim. Mana endi yana yangi keldi, xudo xolisa shuni qilib beramiz. Shu ahvolga tushibdi bu ham, mana sinib ketdi. Oldingi nima bittasi sinib ketgan, usti rezinkalagan, o'zlari svarka qilgan, mana bitta list tortgan edi. Shunaqalarni to'g'irlab beramiz xudo xolisa.